Siz ham qon bosimini faqat mana shu joydan o'lchaysizmi? Videoni kuzating, men sizga oxirida qayerlardan qon bosimini o'lchash mumkinligi haqida ko'rsatib beraman. Ungacha qon bosimini o'lchashdagi xatolar haqida aytib o'taman. Foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'ling. Birinchisi, dam olmasdan o'lchash. Yurish yoki zinalardan ko'tarilish yurak urishini tezlashtiradi va qon tomirlariga bosimni oshiradi. Agar bemor kamida 5-10 daqiqa xotirjam o'tirmasa, apparat uning doimiy bosimini emas, balki jismoniy yuklamaga bo'lgan vaqtinchalik reaksiyasini ko'rsatadi. Bu esa asossiz ravishda yuqori natija beradi. Ikkinchi, o'lchash vaqtida gaplashish. Hatto oddiy suhbat yoki savollarga javob berish ham qon bosimini 10-15 mm simob ustiga oshirishi isbotlangan. Gaplashganda inson hissiyotga berilishi va nafas olish ritmi o'zgarishi natijasiga bevosita ta'sir qiladi. O'lchov tugaguncha bemor ham o'lchayotgan shaxs ham jim turishi shart. Uchinchi, faqat strelkaga qarab ovozga e'tibor bermaslik. Mexanik tonometrda bosimni aniqlashning asosi bu manjetdagi havo chiqarilayotgan paytda stetoskopga eshitiladigan birinchi va oxirgi urish ovozlaridir. Ko'pchilik strelkaning titrashiga qarab bosimni belgilaydi. Biroq strelka titrashi doimiy ham sistolik bosimni boshlanganini anglatmaydi. Natija aniq bo'lish uchun faqat quloq bilan eshitilayotgan tonlarga tayanish kerak. Qon bosimini faqat bir joydan o'lchaydiganlar uchun ushbu suratda qon bosimini boshqa joylarda ham o'lchash kerakligi ko'rsatilgan. Mana shunday foydali ma'lumotlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifamizga obuna bo'ling va qon bosimini doimiy o'lchab yuradigan yaqinlaringizga videoni yuborib qo'ying.